Mana o'sha ajoyib narsa ekanmi onasi? Yangilik keldimi? Ha, dadajonisi qarang, bu modelimiz ham yangi keldi. Dorika modelimizni meni eng sevimli modellarimdan bittasi. Bu komplektimiz ham yangilik keldi. Dorikalarni qarang, zich ishlangan, juda ham chiroyli. Sariq tillada, Turkiya fasonlarimizdan 585 probada. Buni ham narxlarini yozib qo'yaman. Bu modelimiz yosh qizlarimizga, kelinchaklikka ham juda ham chiroyli. Dastavkamiz O'zbekiston bo'yicha ishlayapti. Barcha viloyatlarga dastavka qilib beramiz. Muddatli to'lovga ham chiqarib beramiz qizlarjonlar. Faqat Telegramdan murojaat qilib, to'liq ma'lumotlar tashlab beriladi. Haqiqatda chiroyli ishlangan ekan, zich qilib. Juda ham chiroyli.